Salom, bu videoda bojalar guruhining Islama meni ashulasini gitarada chalib ijro etishni ko'rsatib beraman. Original tonalligida ijro etish juda ham oson, sababi unda faqat ochiq akkordlar qo'llanilgan, ya'ni barre akkordlar qo'llanilmagan. Bu esa boshlang'ich gitarachilar uchun ayni muddao. Faqat men birinchi boshqa tonalligida ijro etishni ko'rsatib beraman, chunki original tonalligida kuylash men uchun qiyinroq. Ashulani ikki qismga bo'lamiz: kuplet va naqorat. Kuplet akkordlari boyagi ohang cholingan paytda ham chalinadi. Birinchi E minor mi minor tonalligida quyidagi akkordlarni chalamiz: E minor mi minor, D re, B minor, C minor va yana qaytadan E minor mi minor. Shu bilan kuplet o'z yakuniga yetadi. Naqoratimiz davomida esa G sol, D re, A minor la minor va E minor mi minor. Shu bilan naqorat ham o'z yakuniga yetadi. Endi o'ng qo'lga navbat kelib yetdi. Birinchi kupletni va naqoratni birinchi marta ijro etganimizda arpejio chalamiz. Ancha oson. Uni quyidagicha qilib chalamiz. Birinchi akkordimizning bas notasi E minor mi minorda bu 6-chi tor. 6, demak, yoki bas torimiz 3 2 1 3 2 3, ya'ni xohlasangiz oxirgi notani chalmaysiz, ya'ni 6 3 2 1 3 2 qilib chalib qo'yishingiz mumkin. Qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, keyingi D re akkordimizda 4-chi torimiz bas nota bo'ladi. B minor C minorda 5-chi tor bo'ladi. Naqoratimizda ham deyarli shu akkordlarni takrorlaymiz, faqat G da ham 6-chi tor bas notamiz bo'ladi. Keling endi, demak, birinchi kupletni va naqoratni birinchi marta ijro etganimizni arpejio bilan chalib ko'rsatib bersam, albatta ovozim yaxshi emas, lekin demak, sizga ko'rsatib berish uchun. Bugun seni, bugun seni yo'qotdim butkul. O'zga uyga, o'zga uyga uzatilar majbur. Hech nima meni, hech nima meni kelmadi qo'limdan. Armonlar meni, armonlar seni siltalaydi bugun. Eslama meni, eslama meni o'zga uyingda. Eslama meni, o'ylama meni hech qachon hayotda. Armonli dunyo, azobli dunyo ravo ko'rmasman hech. Baxtli bo'lgan, taxtli bo'lgan baxtli bo'larman men. Baxtli bo'larman. Endi ikkinchi kupletni va naqoratimizni ikkinchi va uchinchi marta takrorlaganimizda esa o'ng qo'l bilan ritm chalamiz. U ham nisbatan oson, uni quyidagicha qilib chalamiz. Naqorat davomida ham bir xil ritm. Keling endi ikkinchi kuplet va naqoratni ikkinchi marta chalinganini chalib ko'rsatib bersam. Oqli bo'l senga, oqli bo'l senga juda yarashan. Lekin afsus, lekin afsus o'kunlar ko'rmayman. Ko'zing yoshlama, qalbing o'rtama, senga yarashman. Ayol yig'lasa, ayol kuyinsa, kuyar ekan hayot. Eslama meni, eslama meni o'zga uyingda. Eslama meni, o'ylama meni hech qachon hayotda. Armonli dunyo, azobli dunyo ravo ko'rmasman hech.
baxtli bo'lgin, baxtli bo'lgin, baxtli bo'larman men. Baxtli bo'larman men. Shu bilan bu tonallikda ashulani boshdanoq o'rganib bo'ldik. Endi boya aytib o'tganimdek, original tonallikda faqat ochiq akkordlar qo'llanilgan. Original tonalligimiz A minor, La minor. Demak, kupletimizda A minor, La minor, G, Sol, E minor, Mi minor, va yana qaytadan A minor, La minor akkordlarini ijro etamiz. Naqoratimiz davomida esa C, Do, G, Sol, D minor, Re minor va oxirida A minor, La minor akkordini chalamiz. Bu tonallikda ham o'ng qo'limiz harakati bir xil, ya'ni birinchi kupletni va naqoratni birinchi marta arpejjo bilan, ikkinchi kupletni va naqoratni keyingi takrorlangan versiyalarini ritm chalib ijro etamiz. Darsim sizga manzur keldi deb umid qilaman. Keyingi videoda ko'rishguncha rahmat. Ashulaning matnini va akkordlarini videoning tavsifida yozib qoldiraman.